Salam əziz dostlar, sizlər bilən Asfandiyor İbrahimov. Bu video masterclass video bulub, o moving average indikatorga bağışlanan. Masterclass iki qısımdan ibarat bulub, onun birinci qısmıda moving average indikatorinin texnik tomonu bilan tanışu, ikinci qısmıda isə Aziz Xalikov tomonundan moving average indikator asosida tuzulgan samarali savdo strategiyası sizlər üçün taqdim etilib. Aslida moving average indikatori juda sodda ko'ringani bilan bu trend bo'ylab ishlaydigan strategiyalarning hamda trend yo'nalishini aniqlashga qaratilgan boshqa indikatorlarning asosi, yadrosi hisoblanadi. Birja treyderlari moving average indikatorining bir nechta ko'rinishini amaliyotda qo'llaydilar. Oddiy moving average, exponential moving average, tekislangan moving average hamda vazni o'lchangan moving average. Ulardan eng ko'p qo'llaniladiganlari oddiy hamda exponential moving averagelar. Xo'sh, ularning qaysi birini tanlagan ma'qul? Shuni aytish kerakki, ularning hech biri 100%lik aniq natijani kafolatlay olmaydi. Bunday holatda optimal yechim bu yolg'on signallarni bartaraf etishda yordam beruvchi qo'shimcha indikatorlardan filtr sifatida foydalanishdir. Shunda natijalar yanada ijobiy holatga kelishi mumkin. Demak, keling, moving average indikatori bilan batafsil tanishaylik. Moving averagening shakllanishida belgilangan davr ichidagi o'rtacha qiymat hisob-kitob qilinadi va grafikda chiziq ko'rinishida aks etadi. Vaqt o'tishi hamda narxning o'zgarishi bilan o'rtacha qiymat ham o'zgaradi. Shuningdek, indikatorning chiziq ko'rsatkichi narxning yo'nalishiga qarab o'z yo'nalishini yuqoriga yoki pastga o'zgartirib boradi. Moving average ning o'zgarishi uning sozlamalarida belgilangan hisob-kitob usuliga asoslangan holda amalga oshadi. Demak, moving average indikatori bu bozordagi tendensiyalarni aniqlashda yordam beruvchi asosiy indikator bo'lib, uning yordamida juda samarali savdo strategiyalarini tuzish mumkin. Ammo biror bir indikator asosida savdo strategiyasi tuzar ekansiz, indikator ko'rsatkichlarining shakllanish prinsiplari hamda formulasini tushunmay turib, strategiya tuzmagan ma'qul. Aks holda ushbu strategiya mantiqsizlik ustiga qurilgan bo'ladi. Professionallar o'z strategiyasini o'zi to'liq anglab yetgan instrumentlar asosida tuzadilar. Shunday ekan, Aziz Xalikov taqdim etmoqchi bo'lgan savdo strategiyasini o'rganishdan avval moving average ning formulasi bilan tanishib olaylik. Demak, yuqorida aytib o'tganimdek, moving average bir nechta hisob-kitob usullariga hamda boshqa parametrlariga ega. Keling, ularni birma-bir ko'rib chiqaylik. Buning uchun MetaTraderda moving average indikatorini o'rnatamiz. Mana moving average indikatorining sozlamalar paneli ochildi. Bu yerda bir nechta asosiy parametrlar mavjud. Period, davr. O'ylaymanki, o'zingiz anglab yetdingiz, bu yerda moving average shakllanishi uchun talab etiladigan davr ko'rsatiladi. Bizning misolda bu 50 bo'la qolsin. Sdvig, surilish. Bu parametr yordamida indikator ko'rsatkichini o'ngroq yoki chaproqqa surishingiz mumkin. Ushbu katakchaga necha bar surmoqchiligingizni kiritishingiz mumkin. Promenitka. Ushbu oynachada esa barcha hisob-kitoblar narxning qaysi holatiga nisbatan qo'llanilishi ko'rsatiladi. Close holati. Indikator barning yopilish narxlari asosida tuziladi. Open holati. Indikator barning ochilish narxlari asosida tuziladi. High. Indikator barning high narxlari asosida tuziladi. Low. Indikator barning low narxlari asosida tuziladi. Shuningdek, narxlarning o'rtacha qiymatlari ham taklif qilingan. Medium price. Minimum va maksimum orasidagi o'rta arifmetik qiymat. Uning formulasi quyidagicha. Typical price. High, low va close ko'rsatkichlari orasidagi o'rtacha arifmetik qiymat. Formulasi quyidagicha. Weighted close. High, low va close ko'rsatkichlari orasidagi o'rta arifmetik qiymat. Formulasi quyidagicha. Ushbu ro'yxatda standart sozlama close belgilangan. Uni shundayligicha qoldiramiz. Method moving average ro'yxatida o'rtacha qiymat ko'rsatkichining 4 ta usulidan birini tanlash mumkin. Simple oddiy hisob-kitob usuli. Exponential eksponensial hisob-kitob usuli. Smoothed tekislangan hisob-kitob usuli. Linear weighted vazni o'lchangan hisob-kitob usullari. Treyderlar tomonidan eng ko'p qo'llaniladigan hisob-kitob usullari bu simple moving average hamda exponential moving averagelardir.
videoning ikkinchi qismida Aziz Xalikov tomonidan taqdim etiladigan strategiyada ham aynan simple moving average va exponential moving average hisob-kitob usullari qo'llanilgan. Shuning uchun aynan shu usullarning hisob-kitob formulasi bilan tanishamiz. Birinchi navbatda simple moving average hisob-kitob usulining formulasini ko'rib chiqaylik. Simple moving average eng oddiy hisob-kitob usuli bo'lib, uning qiymati hosil bo'lishi uchun belgilangan davr ichidagi narx ko'rsatkichlari bir-biriga qo'shiladi. So'ng hosil bo'lgan summa davr qiymati soniga bo'linadi. Uning formulasi quyidagicha. Ushbu formulada sum jami yopilish narxlari summasi, close yopilish narxlari, n hisob-kitob qilinayotgan davr soni. Bizning misolda davr 50 ga teng. Bu formulada hisob-kitob juda oddiy. Belgilangan davr ichidagi barcha yopilish narxlari qo'shiladi, hosil bo'lgan summa esa davrga bo'linadi. Eslatib o'taman, bizning misolda davr 50 ga teng. Shu zaylda har bir bar yopilgandan so'ng biz oddiy moving average ning o'rtacha qiymatini ko'ramiz. Endi exponential moving average ni ko'rib chiqamiz. Uning shakllanishi murakkabroq formulaga ega. Uning qiymati indikatorning oldingi qiymatiga joriy yopilish narxining ma'lum ulushi qo'shilib borilishi orqali hosil bo'ladi. Bu usulda oxirgi barlarning yopilishi yuqoriroq ahamiyatga ega bo'lib, eski narxlarning ahamiyati esa eksponensial ravishda pasayib boradi. Buning natijasida narxning tekislanishi yanada sifatliroq namoyish etiladi. Exponential moving average formulasi mana bunday ko'rinishda. Close joriy yopilish narxi, MA1 oldingi bar yopilgan holatdagi indikatorning qiymati, K koeffitsient. Ushbu koeffitsient quyidagi formula orqali hosil bo'ladi. Esingizda bo'lsa, bizning misolda davr 50 ga teng qilib belgilangandi. Assalomu alaykum, hurmatli treyderlar. Aslan Diyorga qiziqarli va tushunarli video uchun katta rahmat aytamiz. Va hozir sizlar bilan endi strategiya tuzish va aynan EMA strategiyasi orqali qanaqa savdo qilishga misollar keltirishga harakat qilaman. Bu juda ham oddiy va sodda strategiya. Bu strategiya juda ham ko'p daromad bermasligi mumkin, lekin boshlovchi treyderlarga bozorni tushunish uchun yaxshi imkoniyat yaratadi deb o'ylayman va o'zlari keyinchalik yani mustaqil har xil EMA orqali strategiya tuzishlari mumkin bo'ladi. EMA'ni formulasini ko'rdinglar. Qoida oddiy, ya'ni moving average trend indikator hisoblanadi, ya'ni narx moving average dan pastda bo'lsa, demak tushunarli. Narx tepaga o'tsa, demak narx tepaga boshlanadi, to'g'rimi? Vot, aynan, lekin bu bizga bir qancha qiyinchiliklar tug'dirishi mumkin savdoda, ya'ni deylik, xohlagan bir EMA'ni qo'ysak, deylik 50, masalan, mana 50. Qanaqa savdo qilish mumkin agar EMA moving average narx tepaga o'tsa, mana biz sotib olsak, lekin narx pastga tushib ketadi. Bunaqa holatlar ko'p bo'ladi, ko'pincha indikatorlar kech qoladi. Aslida bu oddiy formula, formulani ko'rdinglar. Mana tepaga ozgina daromad olamiz u, keyin yana minusga kiramiz. Bunaqa ложный, nima deydi, aldovchi harakatlar bozorda juda ham ko'p bo'ladi va faqatgina bitta EMA'ni bilan ishlash bozorda biroz qiyinroq. Shuning uchun sizlar bilan biz hozir filter bilan o'tamiz. Aynan EMA funksiyasida. Mana URVIN degan joy bor, levelsda. Mana shunga biz -450 va shunchaki bu plusga 450 ni qo'shamiz. Deylik ko'k masalan. Va grafikni tushunarli holatga kelish uchun setkani olib tashlaymiz. Menga oq rang juda ham yoqadi. Va asosiy qizil rangni biroz qalinroq qilishimiz mumkin bo'ladi. Mana qizilroq. Mana endi bizda quyidagi kartina paydo bo'ldi va endi sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Algoritm nimadan iborat? Algoritm qoidasi shundan iboratki, aynan qizil bizning asosiy EMA'imiz, indikatorimiz. Deylik, narx bir tomondan boshqa tomonga o'tganda, ya'ni indikator qizildan o'tganda, biz albatta mana shu qizilga qaytib kelishi, yaqinlashishini kutamiz va ya'ni narxda davom etish uchun sdelka bitimini imzolaymiz. Hozir mana
va stop loss'ni aynan shuncha trend bo'lgan, mana ko'rdinglar. Narx emadan pastga o'tdi. Mana va mana qizil qaytib kelib qizilga urildi. Demak, qizilga urilganda biz sellga bitim imzolaymiz va stop loss'ni mana bu kokdan tepaga qo'yamiz. Kok. O'zingiz ko'rib turibsizlar. Va hisoblab ko'ramiz. Aynan kok mana bizda 50 punkt. Odatda 50 punktdan oshmaydi. 50 punkt va biz 1ga 1 va 1ga 2 natijada ishlashimiz mumkin. Endi bu filtrga ham bog'liq. Ya'ni biz sell ochganimizdan keyin narx biz tomon yurgandan keyin yana o'sha sdelkani mana shu qizildan qaytib tepaga o'tgan yopishimiz mumkin bo'ladi. Umuman olganda bizda mana 100 punkt kakras agar 50 punkt stop loss qo'ysak risk va 100 punkt daromad olish imkoniyatimiz mana bor. Va biz mana shu sdelkani daromad bilan yopganimizdan keyin bizda ikkinchi imkoniyat bor. Mana yana qizilga yaqinlashdi. Demak, yana sell ochamiz mana bu joyda va yana o'sha kok tepaga qo'yamiz, kokdan tepaga. Shuni stop lossimiz bu yerda 40 punkt kamroq va mana 80 punkt 1ga 2 qilishimiz mumkin bo'ladi. Odatda bitta trendda 1 soatlik bu aynan 1 soatlikda yevro dollarda juda ham yaxshi ishlaydi va bitta tushuvchi trendda maksimum 3 ta olishga harakat qilamiz. 3 ta signal, 3 tadan ko'pi уже bizda trend sal sekinlashgan holatga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Mana bu holatda ham biz mana deylik 40 punkt stop loss va 55 punkt daromad. Va qaraylar mana va narx bizda уже tepaga o'tgandan keyin bizda teskari signal boshlanadi. Ya'ni mana buy pokupka va endi stop loss pastga qo'yamiz. Demak, 45 punkt mana bizda deylik mana bu joyda bizda yopiladi narx. 1ga 2 satnashin edi. Va shu tariqa mana yana bu yoqda sell olamiz. Mana 50 punkt. Agar tarix tekshirib chiqsak, sistema juda ham yaxshi ko'rsatgan. Mana buni holatda stop loss ishlash ehtimoli bor. Lekin idealni sistema yo'q. Bu juda ham oddiy va sodda. Shunchaki bu treyderni nima deydi, robotga o'xshab savdo qilishga sababchi bo'ladi. Ya'ni vaziyat bo'lsa savdo qiladi, vaziyat bo'lmasa savdo qilmaydi. Hammasi oddiy mana. Oddiy misol sizlarga mana shu joyda agar buy olib stop loss deylik 50 punktda bizda ishlasa, mana bu holatda ko'rib turibsizlar, demak, buyga signal bor. Biz chiqarib olamiz uni. Deyarli 100 punkt, ya'ni foydadamizlar. Etak dali mana. Yana kutamiz narx o'tishini, yana yaqinlashishi, urilishini kutamiz. Urilganda sell olamiz, ana stop loss 40, mana 80. Shunchaki mana hozirgi holatni ko'rishimiz mumkin, balki mana. Mana bu holatda biz agar narx kelsa, demak, tushunarli buy olishimiz mumkin bo'ladi. Va stop loss mana kokdan pastga taxminan mana 50 punkt atrofida qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Muhimi uzluksiz savdo, chunki biz bitta stop loss o'sha keyingi moment qo'yib yuborsak bu juda ham noto'g'ri bo'ladi. Sababi mana bu holat mana o'xshagan holatga tushib qolishingiz mumkin. Sistema juda ham oddiy, sodda, lekin aynan treyderni noaniqlikdan ozod qiladi bu narsa. Ya'ni shunchaki qizilga kelish kutiladi va savdo qilmang. Aynan mana bu joyda agar hozir agar sotib olib stop lossni ana filter, ya'ni kokdan pastga qo'ysak, kokka emadi. Stop loss ursa ko'pchilik hayron qolishi mumkin. Birinchi zilka stop bo'lishi сразу stop. Nimaga? Chunki uzluksiz savdo degan nima nazarda tutdim. Mana bu joyda birinchi signal olganmiz. Chunki va signal juda ham zo'r atrofga kirgan. Ko'raylik, stop loss mana 50 punkt atrofida 101ga 2 satnashini ishlagan. O'shaning uchun momentlarni o'tkazolmaslikka harakat qilishimiz mumkin. Ba'zi holatda trend ancha tushib bo'lgandan keyin ko'pchilik oladi. Bu juda ham xato bo'lishi mumkin. Ya'ni
Ya'ni mana bu holatda trendda mana bu joydan olinmagan, bu yerda olinmagan va mana bu joyda ko'pchilik olishi mumkin. Bu sal xato chunki narx bazorat bo'lib tepaga ketishi mumkin. Mana shu mana bu joyda juda ham o'xshab ketadi. Mana kimdir agar sel to'g'ri. Daromadimiz bor. 45 punkt stop loss, 60 punkt daromadimiz bor, lekin baribir narx ko'rganingizda yo'nalishini o'zgartirgan. Aynan tradingde endi boshlaganimizda mana shunaqa sistemli tizimli savdoga qarab ya'ni tarix takrorlanishini tushunib yetganmizda va keyinchalik mukammal strategiyalar o'ylab topishga harakat qilganmizda. Sinab ko'ringlar o'zingizlar va tizimli savdoga o'tishga harakat qilinglar, ya'ni narxni qatga ketishini follow etish emas, shunchaki aynan aniq bir algoritm asosida savdo qilishga harakat qilinglar. Va bozor sizlar o'ylaganchalik qiymasligini tushunib yetasizlar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, ko'rishguncha.